Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Moskvadan Buxoroga, Moskvadan Qarshiga, Moskvadan Samarqandga chiqadigan avtobus mana pasatkalarimiz boshlanib qolib, qarib tugab qoldi. Xudo xolisa yo'lga chiqib ketamiz hozir. Hamma odamlarimizga bo'lgan bagajlarimiz o'lgan holatda turibdi mana. Moskva Buxoro, Moskva Qarshi, Moskva Samarqand yo'nalishida qatnagan avtobus bu. Avtobusimiz hamma klientlarimizga bo'lgan. Avtobusning ishki holatlarini ko'rsatamiz. Moskva Buxoro, Moskva Qarshi, Moskva Samarqand yo'nalishida. Moskvadan Buxoroga qatnagan avtobusimiz mana. Barcha bagajlarimiz bo'lgan holatda turibdi mana. Avtobusning tashqi ko'rinishlari. Moskvadan Buxoroga qatnagan. Mana klientlarimiz bilan gapirsam. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz aka? Yaxshisizmi? Qayerdansiz? Men Buxorodanman. Qayerga Buxoroga ketyapsizmi? Ha. Hech kim aldamadim, yo'l kira qancha berdingiz? Yo'l kira 9000. Avtobus sharoitlari yo'qdimi? Konechno. Tavsiya qilasiz yurtdoshlarimizga? Bo'ldi aka, rahmat. Aka qayerdansiz? Buxorodan. Qayerdan? Izdivon. Izdivon. Yoqdimi avtobus aka? Juda yaxshi. Hech kim aldamadimi? Yo'q, yo'q. Rahmat aka. Mana avtobus xizmatlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana avtobusning ishki holatlari bilan tanishtirib o'tamiz. Avtobusimiz komfort. Moskvadan Buxoroga. Moskva Qarshi, Moskva Samarqand yo'nalishida qatnaydi avtobusimiz. Hamma klientlarimiz kelgan, mana Pasidena qatnaymiz. Avtobusimizda 55 ta sidenasi bor. Ana fuqadanja. Fuqada turun. Televizor, konditsioner hamma narsa ishlaydi. Har bir sidenada zaryadchik ustroyistlarimiz bor. Moskva Buxoro, Moskva Qarshi. Mana aka, men Buxorodanlar. Aka, yaxshimisiz? Zo'rman, zaktyonni. Hamma zo'rmi? Avtobus sharoitlari yo'qmi? Avtobus sharoiti menga yo'qdi. Buxorolarga tavsiya qilasizmi? Shunday, tavsiya qilaman. Aka, rahmat, intervyu berdingiz. Вообще, no problem, okay. Bo'ldi, tamam, aka, rahmat.